Aylantiravering, Hoji tog'a. Rostdan hammi? Rostdan. Qani muxlislar, sizlar nima deysizlar? Nima tusharkin, a? Kuzatib boramiz. Xursand qilsin, a? Allohu akbar. Bismillahir rohmanir rohim. Oltiariqdan kelgan akalarimiz uchun 7 ot kuchli original motoblogimizni komplekt holatda frezalari bilan va 1 yildan garantiyalari bilan qilib berdik. Hozir akalarimizni bir qator o'zlarini so'zlarini eshitib ko'ramiz, akalar. Qanaqa fikrda biz haqimizda, akalar. E'tibor berishlaringiz mumkin. Motobloklarni hozir yurgizib ishlatib berdik. Aka, narxlar qalay bo'ldi? Motobloklar, вибр lar bor ekanmi? Yo'q, yetarli, hammasi joyida. Ha. Narxlar ma'qul bo'ldimi sizlarga, aka? Xudoga shukur, ma'qul bo'ldi. Endi sizlar Qayerdan keldilar, aka? Biz endi o'sha Oltiariqda Rishtonga yaqin joydan, Bo'rvonliq degan keldik. Bu yerda bizni ham sizlarni mana shu Yetti degan joylaring bormi? Aha. Turizm xalqaro nimasiga qarashli. Bizda ham Do'sti Xudo Pirim degan joy bor. Butun O'zbekistondan borishadi o'sha yerga ham. O'sha Makka Madinaning bitta haj qilgan katta imomining poydevori yetgan joylar bo'ladi. O'sha yerda qo'shnisimiz. Bo'ldi. Ulug' joylardan ekansiz. Ulug' joylardan keldik biz ham. Albatta. Xudo xohlasa, Sizlarga ham shuncha imkoniyat qilib berib, nima qilib bizga xursand qilganlaring uchun ham rahmat. Klientlaring ham ko'paysin bundan. Doim aytganingiz kelsin. Obunachimiz sizni anchadan beri kuzatasiz, Hoji tog'a. Ha, anchadan, bir yildan beri kuzataman. Layklarni bosgan ekansiz. Xudo xohlasa, endi mana biz mana shu videolarimiz davomida aytamiz, har bitta mijozimiz uchun bonuslarni qilib beramiz deb va'da berganmiz. Sizni hozir xalq ko'rib turibdi. Mana motoblogda xarid qilib oldingiz, narxlari ma'qul bo'ldi sizga. Narxlarni aytib o'tilayotgan narxlardan tushib berdik. Endi faqat obunachilarimiz uchun ham, o'zingiz uchun ham juda ham qiziqarli bo'ladi. Bitta kirib, omadli baravanimizni aylantirib berasiz. Nima sovg'a tushsa, motoblog uchun bonus sifatida tekinga beramiz. Bo'lmasa, bitta obunachilarimiz uchun bitta aylantirib ko'ramiz. Aytgan gapingizni qilamiz. Wow. Kattaroq tushsa ham olaveramiz. Albatta beramiz. Nima tushsa, sizlarga ham, akalar, mana obunachilarimiz uchun xohlagan motobloglaringizdan birini olib, kelganlaringizda mana shu hoji tog'amlarga o'xshab do'konimiz ichida joylashtirilgan omadli baravanimizni sizlar ham kelib aylantirish nasib qilsin, akalar, hammalaringga motobloglarni kelganlaringda xudo xohlasa arzon arzon narxlarda qilib beramiz va mana shu turdagi bonuslarni bir so'm pulsiz tekinga beramiz. Bu baravan ichida nima sovg'alar tushishi mumkin deb so'ragan akalarimiz uchun shu joydagi instrumentlar va undan tashqari mana shu joyda ko'rib turgan instrumentlaringiz, tepadagi instrumentlar hammasidan qo'yilgan. Mana hozir Hoji tog'am o'zlari bitta aylantirib berishadi va kuzatib boramiz nima tushishini. Aylantiravering, Hoji tog'a. Rostdan hammi? Rostdan. Qani muxlislar, sizlar nima deysizlar? Nima tusharkin, a? Kuzatib boramiz. Xursand qilsin, a? Allohu akbar. Bismillahir rohmanir rohim. Qo'llab quvvatlab turinglar, akalar, layklarni bosib, kommentariyalarda yozinglar. Bir, ikki, uch. Qani to'xtasin. Hop. Shu Hop. Строй. Pichoq ikki dona. Ikki Xo'p, Ay, nima? pichoq ekan. Mana Hoji tog'am aylantirib ko'rishdi. Mana baravanni ham bemalol ko'rishlari mumkin. Hech qanaqa, mana e'tibor berishlaringiz mumkin. Orqasida odam yo'q. Ko'pchilik so'raydi, buni orqasida odam qo'yib qo'yganmisizlar deb. Yo'q, mana akalar, xolisona. Xudo xohlasa, biz videolarimiz davomida aytganmiz. Mana shu joyda instrumentlar tushib qoladigan bo'lsa ham 500 ming so'mdan boshlab 1 million so'mgacha bonuslar bor. Albatta kelib aylantirganlaringizda nima sovg'a tushsa, o'shani beramiz deb va'da berganmiz. Hozir Hoji tog'amga o'zini bonuslarini topshiramiz, akalar. Hoji tog'a, xudo xohlasa yaxshi bo'ldi. Narxlari, eng asosiysi narxlari kelishilgan holatda yaxshi narxlarda qilib berdik. Xudoga shukur. Borlaringga ham shukur shunaqa. Endi bitta duo qilib qo'yasiz endi bizni mana shu do'konimizga obunachilarimiz uchun bitta yaxshi duo qilib qo'ysangiz, hammaga nasib qilsin mana shu joylarga kelib motoblok sotib olish arzon narxlarda bonuslari bilan. Avvalambor, ilohi omin, Parvardigorimizga rahmat. Shunday kunlarga yetkazganiga shukur. Amin. Sizlarni ham, mana shu borlaringga ham shukur. Mana shu do'konlarni ochib, xalqqa xizmat qilganlaring uchun ham rahmat. Mana sizlar ham misol bizga o'xshab kelinglar, muxlislar, ko'ringlar. Biz ham mana shu sizlarga o'xshab internetda ko'rib shu narsalarni qidirib, qidirib mana shu avval qishlog'iga keluvdik. Mana ko'rdik hamma narsani, ko'zlaringni oldida mana shu aylantirdik mana. Ha? Nasib bo'lsa kattaroq ham chiqarish mumkin. Chiqadi, Ammo Xudo albatta, marhamati, albatta. ko'rinma Iloyim, mayli. Ishlaringga rivoj bersin mayli. Sog' bo'ling Hoji tog'a, xudo xohlasa yaxshi kunlarga ishlatinglar texnikalarni, texnikadan baraka topinglar. Kimga mana shu turdagi texnikalar zarur bo'ladigan bo'lsa, bizni manzillarimiz so'ragan akalarimiz uchun manzillarimiz Farg'ona shahar Avval qishlog'i Agroservis do'koni. Ishonmayotgan akalarimiz, narxlari tomonlama, bonuslari tomonlama ishonmayotgan akalarimiz, sizlar ham kelinglar, mana shu motobloklardan birini xarid qilib olib, bonuslaringizni bir so'm pulsiz tekinga olib ketishlaringiz mumkin. Video manfaatli va foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Bizni manzillarimizni aytib o'tganimdek, Farg'ona shahar Avval Agroservis do'koni. E'tiboringlar uchun rahmat. Joninglar sog' bo'lsin.